xabaringiz bor, so'nggi yillarda hurmatli prezidentimizning futbolga, sportga bo'lgan e'tiborlari bilan O'zbekistonda bir qancha xalqaro musobaqalar, xalqaro seminarlar, workshoplar tashkil etilyapti va mana shu seminarlardan biri mana Yevropa va Markaziy Osiyo davlatlarini bir-biri bilan tajriba almashish, bilim almashish va futbolni bugungi kunda rivojlantirishga asosiy yo'nalishlardan bo'lgan menejerlik, marketingli, sport meditsinasi, ligalarni rivojlantirish, bolalar futbolini qanday tashkil qilsa bolalar yana ham yaxshiroq sifatda professional futbolga yetib kelishi kabi yo'nalishlarda dunyoning top ekspertlari, top spikerlari bu yerda seminarda ishtirok etishyapti va biz o'zimizni hududiy futbol assotsiatsiyalari bilan liga rahbariyati, federatsiya xodimlari hammamiz birgalikda Markaziy Osiyo davlatlari bilan birgalikda shu seminarda qatnashib, Yevropa bilan birgalikda shu tajriba almashish jarayonini o'zingiz guvoh bo'lib turibsizlar. Albatta, bu juda ham foydali. Chunki Yevropa futboli ancha oldinga o'tib ketgan, ancha oldin rivojlangan va biz hozirgi tashlayotgan qadamlarimizni ular mana hozir seminarda ham ko'rsatib turibdi. 20-30 yil avval boshlashgan va buni natijasi bor albatta. Ular o'sha yo'lni to'g'ri yo'ldan boshlab bugungi kunda futbolni shunaqa yuqori darajaga olib chiqishdi va biz ham bir joyda qarab turmasdan shu tajribani tezroq o'zimizda qo'llab, o'zimiz mutaxassislarni tezroq shu jahon standartlarida ishlashga o'rgatib, shu oldingi o'tib ketgan davlatlar bilan raqobatbardosh bo'ladigan saviyaga tezroq yetib kelishni maqsad qilganmiz va shuning uchun ham mana shunday seminarlar xalqaro standartlarda ishlashga qaratilgan seminarlarni O'zbekistonda ko'proq o'tkazishga mana shunday bel bog'laganmiz. Bu seminar orqali biz xalqaro musobaqalarni yoki o'sha jahon chempionatlarini o'tkazishga imkoniyatimiz oshadimi? Albatta, bunday seminarlar orqali avvalambor sizni bilimingiz oshadi, tajribangiz oshadi va bizdan avvalroq mana shu hozirgi kunda biz tashlayotgan qadamlarni tashlagan davlatlar bilan ko'proq suhbatda bo'lib, ularning tajribasini o'rganib, biz qanday shu ishni tashkil qilsak, bizga ishonch ortadi. Ya'ni FIFA tomonidan, OFGA tomonidan ko'proq ishonch ortdi degani bu siz har qanday jahon chempionatlariga yoki mana shunday yirik anjumanlarga zayafka bersangiz u qabul qilinadi. Chunki bu bir qancha davlatlar orasida bir qandaydir raqobat bor. Va o'sha raqobatda siz agar shu raqobatga tayyor bo'lsangiz, infratuzilma jihatdan, mutaxassislar jihatdan O'zbekistondagi mana bugungi kundagi xudoga shukur ko'ryapmiz aeroportlarimiz, mehmonxonalarimiz, temir yo'l, barcha o'sha yuqori saviyadagi, jahon saviyasidagi musobaqalarni o'tkazishga kerak bo'ladigan infrastruktura O'zbekistonda barpo etildi va etilyapti. Shuning uchun ham biz endi hozir stadionlarimizni ham va trenirovochniy maydonlarimizni ham jahon standartlariga olib kelish ishlarini boshlaganmiz va buni yana ham jadallashtiryapmiz va xudo xolisa ishonchim komil yilma yil biz mana shunday xalqaro katta yirik musobaqalarni o'tkazib kelib, tajriba oshirib va bu orqali futbolimizni ham rivojlantiramiz. Ma'lumki hammasi senga gapirib berdim. Yangi savol mana. Bu yerda qanaqadir aniq bir proyekt tanishtirilyaptimi, namuna ko'rsatilyaptimi o'sha seminarda? Bilasizmi, bu bu seminarni 5 oy oldin biz FIFA bilan muhokama qilganimizda o'sha Markaziy Osiyoda o'zimizni mana yurtimizda orqada qolayotgan yo'nalishlar bor va o'sha yo'nalishlar bo'yicha dunyodagi namuna ko'rsatgan davlatlarni andazasini bu yerda spikerlarni olib kelingan. Bu ham o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Bu ham tahlil bilan qaysi yo'nalishda bizga qanday spikerlar kerak va ularning tajribasini shu yerda o'zimiz mutaxassislarga o'rgatish bo'yicha bu ham bir aniq reja bilan tashkil etilgan seminar va bu yerda hozir mana mutaxassislar bilan ham har sessiyadan keyin chiqib gaplashyapmiz.
ve ular hakikaten hem uzun şu seminer orkali bilim aşıvatkenini, tecrübesi aşıvatkenini ve nimeler kılış gerekliğini çün engele bir etuattı ve bu elbette adamı kontradigan tamamen indi biz işte bilimimizi ortaya yapmız. Şimdi ertengi kıladigan işimizdi bunu. Aynen mana şu jahon standartlarida namuna ko'rsatgan davlatlarni ishini biz o'zimizni yo'nalishlarimizda amalga oshirishimiz kerak. Osiyo Kubogiga tashlangan birinchi qadamisi bo'ladi mezbonlik. Yana bitta qadam. Albatta Osiyo Kubogi biz uchun bir orzu. Hozirchalik stadionlarimiz ham bilasiz Osiyo chempionatini talablariga javob bermaydi. Shuning uchun hozir qadamma qadam yoshlar, o'smirlar, ayollar, futzal kabi musobaqalarda tajriba orttirib, bu bilan parallel ravishda stadionlarimizni ham o'sha Osiyo Kubogi va jahon chempionatlariga yilma-yil bir kunda bo'lmaydi bu narsalar. Albatta yillar o'tadi biz shunga kelamiz xudo xolasa. Hozirgi tanlagan yo'limizni to'g'ri deb mana ko'p tashqaridan qarayotgan mutaxassislar, mana FIFA dan kelayotgan mutaxassislar to'g'riligini va tashqaridan bular qanchalik biz aktiv ravishda shu jarayonlarga kirishib ketganligimizni e'tirof etishyapti va bu yillar mobaynida agar shu tempda ishlasak, shu olgan va maqsad qilgan yo'nalishimizdan to'xtamasdan harakat qilsak, albatta biz Osiyo chempionatini ham va undan ham keyingi musobaqalarni ham O'zbekistonda albatta o'tkazamiz. Rahmat.